Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, Uzmaster kanali obunachilari, biz Toshkent rayoni Hasanboydamiz. 10-iyul haftaning shanba kuni bizda sotiladigan 2 dona qochma g'unajillarimiz savdoga keldi. O'shalar qisqacha video obzorini qilib beramiz qadrli obunachilar. Hamma mana qochmalaridan bo'lsin degan rosa so'rashuvda mana qochmalaridan olib keldik qadrli obunachilar. Mana bilan qaranglar, onasini yapsa buqa deysizlar. Mana badanni qaranglar. Живой весни айтып берүш ки, ар дайымгыдагы бездә имкониет юк. Шуның өчен бой басын әйтә отабыз. Бойлары 1.35 дан, менә 2 дә, 1 жуп. Ошалар менә остларын да күрсәтә отам. Аны карыйлар, менә бакларын карыйлар, бензин бакларын, запаскаларын, ак соскала Худо халаса. Менә. Аны карыйлар, ой жануарлар, аны карыйлар. Худо халаса, кимдә-ким сигыр кылып аламан, өзем тәрбия кылып аламан. O'zim boqib, o'zim katta qilib, o'zim chiroyli qilib qo'yaman degan aka-ukalar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqurasizlar. Bo'lsa biz video obzorlar boshladik. Xo'p, zavodskoy to'qol. Dvoynoy birka mana. 649 mana. Endi ikkinchisini ham ko'rsatib o'ta qolaylik, сразу orqalarini mana ko'ryapsizlar mollarni. Xo'p, живой весни aytib bera olmaymiz, bo'y bastini aytib o'tamiz. Tuyog'ida mana dumini tepasigacha 1.35 dan mollar kichkina emas. Mana mollar. Hani bunu hem kulağı birkelerini görüp koyuyla ha. Bana da aynı birkede 65-648. Şu katta katta mayma kulağı kadarlı abunatçılı. Bana arka aldılarını görüp asılı. Ha bunu pulu giyken ilk gelesi ki bir cahide 28 milyon pul sonra almış kâmi var. Geliştirip veriyoruz. Doğan ki 14 milyondan farkı yok. O bir kılığa okşap. Doğan alıp kımmat ra, arzan ra yok. Donalab 14 milyondan ikkalasiga bir joyda 28 milyon. Molni mana ko'ryapsizlar. Buqadan kam joyi yo'q. Shu haqiqiy mana stakan tuyoqlar, oyoq qo'llari baquvat, nihoyatda baquvat jonivorlarni. Manzilimiz Toshkent rayoni Hasanboyda. Mana bu zona qaranglar, mana buni qaranglar mana. Voy jonivor. Hech qanaqa ayb yo'q. Podada boqaman deydigan aka-ukalar uchun podada ko'k o'tam yeydi molni. Ovqat tanlamaydi. İkkalasiga 28 milyon so'raganmiz kami bor. Kelishtirib beramiz. Qochma g'unajillar, qadrli obunachilar. O'zingizlarning ham xabaringizlar bor. Shu kecha kunduzda hozir mana sut emayotgan, sut ichayotgan bizlar 6 million, 6.5 million sotilyapti. Mana tayyori. Kelishtirib beramiz. Etgan o'ziga sotmaymiz. Xayri bilan sotamiz, Xudo xolisa. Yerda ishchisiga sog'lomligiga 100% garantiya bizlarning. Kelishilgan holatda dastavka xizmatlarimiz ham mavjud. Sal bir yaraq gitar var ki. Nargis en bir yaşla kurs değil. Dumanı var ki. Bana. Yoğun yoğun uzun narsala. Badani hem zor, nihayet de kadar lava buna işte bana. Uzun, nihayet de uzun. Tüyoları but buto. Kimge kız obası alakaya çıkurası. Etken özüye satmıyımız kadarlı abunacılık. Hayra bilen keliştirip satamız. Doğru tur veriyor etkene karanlığı. Sut yönelişindeki simental qunajillar. Hammaga rahmat.